Siz Toshkentlik emasmisiz, bobo? Biz urug'lar Toshkentda. O'sha borasiz, qandaydir mantimi, nimadir sotadigan tanishingiz bor a? U ham kelgan, jiyanimmi? Ha? Kelgan, chaqiraymi? Assalomu alaykum. Kelavering aka. Assalomu alaykum. Aka, Xayrixon. Sizni Sizlar taniyman. yaxshimi? Ya qoyil. Misha, Nima? Misha. Og'ayni mendan kichkinasan. Xo'p. To'g'ri tushun meni. Mendan Xo'ja. kichkinasan. Mana otash kerak. Otash kerakmi Nima uchun sizlarda? ishlaydi? Bizda qisqich. Xo'p. Xo'sh, Nima uchun ishlaydi masalan? bu olov olish uchun, Yo'q, olovda yana. olovda bir me'yoriga keltirish masalan. uchun ishlatiladi. Masalan, Bu insonga nisbatan ishlatilmaydi. yo'q bu bashara buzdi Yo'q, degan nima ham hozir borda albatta. o'sha yaqinlashgan sari Ha, men sizdan yuz tuban bo'lib hozir xafa bo'lib ketib yuboraman. Hozir. o'zingiz bilasiz. Yayov ketib yuboraman, yayov ketib yuboraman. Ushlab olib kelaman. Xayrullo gaplashamiz. Ketmang, ketmang. Sal mana shu ishlar tinchsin, ko'rishamiz. Aka, bir ikki og'iz gaplashmoqchi edik-da. Hozir jiyanimni chaqirib yuboray. Kayfmaligi? Yo'q, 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 narigisi. Ha, chaqiring, chaqiring. Vah, hammalar yig'ilibdi. Seruruqda. Ya, bir xil kiyim olgan qaranglar. Lekin sizga ham qoyil qolmadi, kim bo'lsa ham. Ye, ye. Assalomu alaykum. Ye, assalomu alaykum, xo'jam. Allo. Mishaga, Nima? yeymiz. Kamchiliklar yo'qmi? Qalaysiz? Ah, yo'q. Endi, Xudo xohlasa. Ha, yaxshilar yaxshimi? Sog'liqlar qalay? Ulkan charchani yurgizib oldim. Yurgizib oldingizmi? Ochilishni ham qildingizmi? Faqat damlayapman. Ha? Yamashchi, yamash. Yamash mani qo'limdan kelmaydi. Nimaga? 2 soatda qo'yib yuboryapti yamash. Yo'q. Qoyil lekin. Sen qiziqchisan deyishadi. Ha. Sog' bo'ling. Ey, gap. O'qitib yubordi. Sen yoriqqa chiqib olasizmi, yo'qotib qo'ydim. Hojiga olib kelaverma. Ha, Hojiga ishim bor. Maylimi, suhbatlashib olasizmi? Yo'q, o'zlari ko'rishaversinlar. Ana shu bolaga qaytib borgan. Ini Bulganlarda shunaqa ish qilaman men. Ha. Bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Katta mashinalarda ham damlayapsizmi? Ha, hali to tamatval. Chamanchi Ha, var. ha, ha, ha. 1,5 kunda damlab olaman. Nechta necha kishi ishlayapsizlar? O'zim Sherik yo'qmi? kerak yo'q. Ye. Qiynalmayapsizmi? Ana shu damlashda qiynalib qochib yubordim. Ha. 1,5 sutkada qo'lda damlayman, nima? Ha, ha, ha. E, qoyil lekin. Tama, tamatval. Samon qoyil. Tamatvalmi? Qo'lda damlayapsizmi? Ay, Voy, ya qoyili, ishonmayman. Qoyil, qoyil, qoyil. Abid qilsangiz yarim soatda tushib ketar ekanda, azim bo'lib. tushib ketadi. To'g'ri ichaymanmi? Bo'ldi.